Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hormanglar ishlaringizga, bugun kunlaringiz xayrli bo'lsin. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Gurlan Metal Universal Pena Pupu, Xorazm Pena Pupu ofisini ochdi, hurmatli Xorazm ahli. Ofisi Sum, Urganch Sum, Urganch Shopping Center. Shopping Centerdamiz. Shopping Center. Shopping Centerga kelasizlar. Shopping Centerda 116 xona, 116 xona. Shopping Centerga kirib, Shopping Centerga kirasizlar, mana. Xudo xohlasa, mana bannerimiz turibdi. Shopping Centerga kirgandan keyin shu yerda 116 ofis. Kimga ofisimizni qidirib yurganlar yoki bizni topolmay yurganlar bo'lsa, ofisimiz mana shu yerda, 116 xona. Kelasizlar, hamma nimalarimiz bor, ekzemplyarlarimiz, образец larimiz hammasi bor. Taxlab beramiz, xudo xohlasa, yo nasib. Kimga qidirib yurganlar bo'lsa, ne bo'lsa, kelasizlar, hammasini taxlab, ofisda как положено qilib, pechat bosib, qog'ozlab, hammasini qonuniy taxlab, ajoyib etib, chiroyli etib beramiz, kafolatlab. Ne deb qidirib topolmay yurganlar bo'lsa, shu ofisimiz shopping centerda. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar, salomat, omon bo'linglar.